shu shu darani ko'rdim deb borib hozir bozorda yurganmishman. Nimaydi chidogan tushgan ekanman. Lahm go'sht so'rasam 30 ming deyapti-da. Malimsam lahm 30 ming okey dedi. Aynib qolganman. Sen okey bozor bo'y tushunaqa dedi. Xolisingiz kelishtirib beramiz. Suveyli chiqsam suveyli 25-26 dedi. Yugurdim kartochka piyozni olishim kerak edi. Kartochka 150 so'm piyoz 100 so'm. Nima bo'tdi o'zim? Tuxumchi desam tuxum 10 so'm 15 so'm okey katta kichikligiga qarab. Yo'chi yo'q nech pul bo'lsam 5 litr yo'q dedi 5 ming dedi. Litr ming so'mdan desam, ha, okey, xolasiz, yana kelishtirib beraveramiz. Voy, nima bo'ldi o'zim? Sergiliga yugurdim sraz, qarasam hamma inamarka. Bitta qo'bulti puliga 4 dinamarka beryapti. O'zimiz ham oshnada bo'lardi, qani sen, ha, bor aka, anizdachiga olib keturing, xolasiz, hozir shundan olib keturing tekinga, okey dedi. Barchang bosayotibdi, yubot. Nima unaqa olib ketdi? Sen rastamojki davno ochilgan, okey, quloq qoldingizmi dedi. Elektrisitetga borsan, to'tdan okey oldim. Bir oy to'laydigan pulingizni dedi, hozir 3 yil yurasiz, unaqa kisklar, limit bimit degan narsa yo'q dedi. Voy, nima bo'ldi? Ko'chasan, inastransli nima qotdi bo'tdi desan, okey, u inastransli bo'tdi ishlagani kelgan dedi. Serioz netsan, ha, bo'tdi ishlab uyiga pul yuboryapti dedi. Qarasan, hamma yo mehr, oqibat, zo'r, hamma cho'tki yashayapti. Zo'r joyda uyg'onib ketdim deb borib.